bo'ldi. Endi chaqaloq bizniki bo'ldimi? Ha, bizniki. Uni uyga olib ketamizmi? Dada, oyim qani? Oying Shodiya. Bu yerga kel. Oying keyin chiqadi. Chaqaloqni ko'rasizmi? Ko'ramiz, ko'ramiz. Hozir. Voy, kichkinaligini. Qo'lchasi bor ekan. Ha. Men ham bitta ko'taray, dada. Bo'ldi, qoch, uyg'otarasan. Bo'ldi. Asallar. Oyman, tezroq chiqsinlar. Dada, chaqaloqni tezroq uyga olib ketaylik. To'xtan, Nilu, oyim chiqsinlar, keyin birga ketamiz. Ko'targim deb ketyapti-da. Dada, chaqaloqimiz ismi nima? Mahbuba. Kayfiyatingiz yo'q. Do'stingiz yubileyiga ham bormadingiz. Do'st? Qanaqa do'st? Do'stmish. Hayron bo'lman. Bular eski gaplar. Eh, Qodir, Qodir. Doktor. Ha, salom bera olmaydigan bo'lib qoldingmi? Nima demoqchisan? Zo'r bo'lib qoldingmi shunchalik? O'zingni kim deb o'ylayapsan? Mahbuba meniki, tushundingmi? Urushmoqchimisan? Urushaman. Turta olasanmi o'zi? Ha, mana. O, tushurmaysanmi? Nega qarab turibsan? Hammang urushmoqchimisan? Yo'q. Bittaga bitta. Nari turlaring, men o'zim. O'shna kom. Kim? Ha, kom. Tur. Normalni men qarab turibsan, o'zingcha. Zini bosib ol. Kuching yetmas ekan nima qilasan chiranib sutda? Kalla pasha. Yurlaring ketdi. Do'stim Qodirjon. Bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Kel. Meni nechi yillik qadrdon do'stim. Birov uchun kerak bo'lsa jonini beraveradigan odam bu. Ja, oshirvor. Oshsin, oshsin. Yetmasa yomon og'ayni. Mikrofonni bor. Barakali bo'lsin. Farzandlaringiz rohatli, rohatlanib ko'ring. Rahmat. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Rahmat. Qodir. Azizam. Endi tabrik uchun shirindan shakar
farzandlarını, kuyovları bulmuş rıhtırla, Murotjonlarını takip etsek, nevaralarını, sizlerini hem çakırsak. Gelinler, gelinler. Rahmat. Navbat opa singillerge, gelin. Kuyovlarga. Kuyovlara gidemen, oğullara gidemen. Oğul, oğul. Hoş geldiniz, aziz mehmonlar. Sodiqam akam juda ham to'g'ri gapirdilar. Dadajonimiz bizlarni hech narsaga muhtoj qilmay tarbiyalab o'stirdilar. Ulardan aziz inson bu dunyoda yo'q. Dadajon, biz sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Bizlarni baxtimizga sog'-omon bo'ling. Rahmat sizga. Dadajon, sizday dadam borligi uchun bu dunyodagi eng baxtli qiz deb bilaman o'zimni. Hayajonlanyapti-da. Siz bilan faxrlanaman. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Baxtimizga sog' bo'ling. Dadajon, Mahbuba gapirmoqchi. Kela qiz. Qani Mahbuba? Assalomu alaykum. Onamiz o'tganlardan keyin bizni deb boshqa oila qurganingiz yo'q. Bunday fidoilik har kimni ham qo'lidan kelavermaydi. Dadajon, esizdami? Kichkinaligimda sochlarimni mayda o'rib qo'ymasangiz, o'qishga bormayman deb rosa yig'laganman. Sochlarimni o'ralmasdan ancha siqilgandingiz o'shanda. Keyin men uchun o'rganib kelib, har kuni sochlarimni mayda-mayda qilib o'rab, urib o'qishga jo'natib yubordingiz. Shu qo'llaringiz dard ko'rmasin. Sog' bo'ling. Hammaylarga Sodo. Ha. Ke hammamiz o'ynab qo'ya qolaylik, ha? Shuraqa. Shu qolgan chalinglar. Do'stlar, men mana shu do'stim bilan birga o'sdim, ulg'aydik. Xo'sh, maktabda birga o'qidik. Mana bundan qadrdon do'stim yo'q. Mana biz ham gapirsak bo'ladimi? Assalomu alaykum. Agar mumkin bo'lsa biz ham tabriklab qo'ysak, ha? Marhamat. Assalomu alaykum. Qodir. Biz sen bilan ko'p yillar turli sohalarda bir-birimizga raqib bo'ldik. Munosib raqib bo'ldik. Lekin har safar sen g'olib bo'lding, chunki omad sen tomonda bo'ldi.
گرچه خدا سنگه اغل برمگم بسیم گرچه ایالین دنیانی ارته ترک اتگم بسیم منه بر نیچه یلدر که یالغز اوزین عمر گزارانلی خلی اتگم بلسنگم دوستمز صادقه اتگنده بختلی آیلنین باشلغه اتگنسن دمک بخت خم سین تمانده آیل Bordi-yu, meni bu gaplarim kimgadir yoqmayotgan bo'lsa, uzr so'rayman. Lekin men bu yerga bundan buyon do'st bo'laylik deb keldim, Qodirjon. Chin ko'nglimdan tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Muborak bo'lsin. Tabriklayman. Hozirgina chet eldan qaytdim. Tabriklay deb kelaverdim. O'tir. Rahmat. Uzr charchaganman, bora qoling. Qay. Ruxsatla, kuzatib qo'ying. Boring, boring, kuzatib qo'ying. Nimadandir ko'ningiz to'lmadimi, xo'jayin? Ayyo. Biz Arunini qo'zab qo'ydik. Ha, to'g'ri, xo'ja, yuragiga qo'lqora soldingiz, do'stingiz. Ha, katta kuyov Fuakam bizga asqatadi. Qo'yniga qo'l sop ko'rish kerak. Xo'p bo'ladi. Ya, ha, xayol surib o'tiribsan. Ha? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Hayyo. Nimagadir shu ko'nglim sal g'ash bo'lyapti. Qo'ysang-chi. Qara, Sodiq. Kechagina qo'ldan ushlab bog'chaga olib borgan bolalarim bugun o'z farzandlarini bog'chadan yetaklab kelyapti. Hayot do'stim. Vaqt o'tib boraveradi. Mana shu choymaydagi choydek umr bir kun tugaydi. Mendan kenjamni ham uzataman. Men senga necha marta aytdim. Ha? Vaqtida uylan. Uylandim. Ko'nmadi. Mana endi kenjangni uzatsang. O'zing kim bilan qolasan? Ha. Kep ketib turishadi-ku. Har bir yo'lovchiga bir yo'ldosh kerak. Balki sen haq tursan. Go'zallikni qarang. Chaqaliklar ham biroz chiroyli. Ha, juda ham chiroyli manzara, lekin ular ham o'z juftini izlash bilan o'ynaydi. To'g'ri. Bilasiz, Mahbuba. Go'zallik aslida otashin yurak va maftunkor qalbdir. Shu bitta fokus ko'rsataymi? Mayli. Qarang. Qani puflang. Xo'sh, qalay? Voy. Qayerda oldingiz? To'xtab turing. Qarang. Endi bor kuchingiz bilan yaxshilab puflang. Qanaqa qildingiz? Yuragim sizga omonat. Uni hech kimga berib qo'ymang. Men unashtirilganman-ku. Siz meni do'stimsiz. Ha, bilaman. Mana yaqinda xorijga ketasiz, erga tegib. Bitta rasmga tushib olaylik.
Eslaling. Mayli. Yuring. Yetdik. Bu yurak. Diqqat. Meniki. Yaxshi, bo'ladi. Qachon tayyor bo'ladi? 10 daqiqada. Kutib turamiz-a? Bo'ldi. Tez ro'y chiqarib bering. Xo'p, bo'ladi. Shu Sodiq amakiga ham hayronman. Buning tiqmagan ishi yo'q. Sodiq amaki baraka topsinlar. To'g'ri qildilar. Dadamizni uylantirish kerak. O'sha ayol ham dadamizning issiq sovuqlarga qarab turadi. Juda ham yaxshi fikr. Yaxshi fikr. Lekin keyin o'zingni uyinga o'ylab kirasan-da. Qoshqovog'iga qarab. Yo'q. Sen o'zi o'ylab gapiryapsanmi? Ha. Xo'p. Dadamizni uylantirsak. Butun hovli joyi o'sha begona ayol ega bo'ladimi? Yo'q. Qo'ying unaqa gaplarni. Bir tasavvur qilgin. Saldan keyin farzandli bo'lsa-chi? Yaxshi-ku. Nimasi yaxshi? Dadamizni butun topgan tutgani o'sha o'gay ukan yoki singlinga o'tib ketadimi, a? Shuni o'yladingmi? Nabiralarimni sog'indim, bag'rimga bosgim kelyapti, erkalagim kelyapti. Boramiz, Oyjon. Kontraktim tugasin, albatta boramiz. Xo'p. Seni kontraktim tugaguncha. Dada. Sen tugab qolmasang. Sen shunaqa gaplarni. Daddy, why they crying? Voy, tillaringdan aylanay. Nima deysa, to'xtab turgin. Nima dedi? Tushunmadim, Polajon. Bobom bilan buvim nimaga yig'lashyapti, deyapti. Yo'q. Yig'layotganimiz yo'q. O'zim xursandchiligimizdan. Xursandchiligimizdan. Voy, tilla ham tushib bo'lmaydi bularni. Keyin gaplasharmiz. O'zim ehtiyot qilgim. Mayli o'g'lim, sog' bo'l, sen bo'l. Yo'q, bo'lib ketmagin, xo'pmi? Goodbye. Chiqib qaraychi. Hozir. Goodbye, bola. Assalomu alaykum. Voy. Assalomu alaykum. Goodbye. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yuringlar. Assalomu alaykum. Keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Sodiq amaki. Va alaykum assalom. Sog'lar yaxshimi? Yaxshi. Tuzimisiz? Sog' salomat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qani, qani, kelinglar. O'tiringlar. Qani. Rahmat. Yelib qo'ysin, rahmat. Bismillah. Qaroqi. Iloh amin. Alloh teshik xotirjamlik bersin. Alloh. Alloh akbar. Men choy qo'yib olay. Yo'q, shunday emas. Ovora bo'lmang. Biz mehmonga kelganimiz yo'q. Bir maslahatli ish bor edi. Endi kelishimizdan maqsad. Maqsadga o'taylik-a. Sodiq amaki. Xo'sh. Biz dadamizni uylantirish masalasida xullas biz ana o'kuni gapirgan gapingizni o'ylab ko'rdik. Amaki, biz shunday fikrga keldik. Dadamizni uylantirsak xato bo'ladi. Nega? Nimagaki, birinchidan qanaqa ayol keladi? Dadamizga qanday qaraydi? Keyin odamlar nima deyishadi? Uchta opa-singil bo'lib turib, otasiga qaralmabdi deyishmaydimi, Sodiq amaki? Ha, uchta qizga bu nomus emasmi axir? Dadamizga bizni yomon ko'rsatib qo'ysa-chi? O'z uyimizga begona bo'lamizmi? Hali til otasini uylantirganlarni biroq ayblagani yo'q.
Xullas biz qarshimiz. Dadamni rozi qilaman deb ovora bo'lmang. Ko'ndirgan bo'lsangiz, qaytaring. Iltimos aka, shunday qiling. Qayeri. Bir og'iz hazirimga shunchalik halovatlar yo'qolibdi-da. Shu yoshgacha uylanmagan nodon do'stim endi uylanarmidi? Shu paytgacha bolalarim deb o'zini unutib yuborgan ota qariganda o'zini o'ylarmidi? A? Xavotirlaring noo'rin. Rahmat. Ana? Maslahat ham pishdi. Endi Sodiqam aka, kelaya, bizga ruxsat. Qani, iloho amin qiling. Qani, amin. Hammaga tinchlik, xotirjamlik bersin. Allohu akbar. Allohu akbar. Ovqatim tayyor, hozir suzib kelaman. Ay, yo'q, boshqa yana alohida kelishadi bular. Qani, tur, ketdik. Biznikiga ham o'tinglar, kelaya. Yaxshi qolinglar. Xudo xolasa. Mayli, yaxshi boringlar. Xo'p, xayr. Men ham bo'lib kelinglar. Xo'p, albatta. Sodiqam aka. Haliga o'zingiz bilasiz. Qodirga aytmayman. Juda ajoyib insonsiz-da. Rahmat Sodiqam aka. Sog' bo'ling. Xayr kelay, boringlar. Xayr. Yaxshi bo'ling. Dedajon, shoshmang, hozir bir daqiqa. Bir pas shoshmay turing. Nima deysan? Taqqan galstugingiz yarashmabdi. Yo'q. Yaxshi-ku. Mana uni taqing. Mos tushadi. Dadasi. Hop. Shoshmay turing. Nima deysan? Bu galstugingiz ko'ylagingizga unchalik mos kelmadi. Yaxshi-ku. Yo'q, yarashmadi. Uni o'rniga mana uni taqing. Almashtiraylik, maylimi? Sochingni mayda qilib o'rib qo'yaymi? Yo'q, hozir moda shunaqa. Shunaqami moda? Kafani gaplashib qo'ydim. Bu hafta tug'ilgan kuning-ku. Bayraming seni, ha? Sizniki. Sizni ham bayramingiz emasmi? Meni ham bayramim. Katta bayram. Rahmat dedajon. Uyga borishim. Bo'pti dedajon, kutaman. Uyga boramiz, kelamiz, oyna. Bilmadim. Oyim bozor qilib berasan. Mahbuba, uyga borib vaziyatni o'rganib, keyin senga aytaman. Uyga. Ertaga tug'ilgan kunim esingizdadir? O'tarsiz-a? Nimada boring? Nozik mehmonlaringiz bo'lsa kerak. Samolyot, vertolyot, limuzin. Menga desa tuyaga minib bormaysizmi? Xayr. Gapiyu. Kech qolmang. Bo'pti. Olen charchab qolmasin. Assalomu alaykum. Bu qizni kimligini bilasanmi? Ha? Kursdoshim. Agar yana bir marta uni yonida o'rlashganingni ko'rsam, o'zingdan olib kelaman. Suvni sokinligini qara. Bir pas tikilib tursang, hamma charchog'ing unut bo'ladi. Ko'ngling taskin topadi. To'g'ri aytasan. Yoshligimiz ham shu ko'l bilan bog'liq. Esingdami? Mahbuba tug'ilganda to'g'ri shu yerga olib kelgan edik. To'g'ri. Ko'p qulovlari onasiga o'xshaydi. Ha.
onasini ismini qo'yganimni birinchi sen bilgansan. Esingdami? Bilaman. Bolaligida erkalab babu, babu derdim. Endi Mahbuba. Shu onasini umrini mana shu qizing Mahbubaga qo'shib bergan bo'lsin. Aytganingiz. Aytganingiz. Ajoyib sovg'a bo'ldi. Hammalarga rahmat. Xush kelibsizlar aziz do'stlar. Mahbuba. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Evo, shu yerga ham tuyada keladimi? Tup qo'y. Menga ishidim o'zi. Qara tuyog'ini ish qiladichi. Bu yer jamoat joyi, hayvonot bog'i emas. Mana shuni Mahbubaga berib qo'ying. Maylimi? Iltimos. Hay! O, to'xta. Senga aytyapman-u. Menga qara. Bu nima maynavozchilik? Mazaq qilyapsanmi? Kecha ogohlantirdim-a seni? Bu qizni yoniga qadamingni bosmagin deb. Bekorga aytmagan ekan-da. Kambag'alni tuyaning ustida ham it qopadi deb. Cho, nima deding? Cho. O, sen gapiryapman. Cho. Endi o'zingdan ko'r. Kimiz bo'ladi o'zi bu? Aytaman bo'lmaydi. Chaqirib buni adabini bermasammi? Chaqirish shart emas. Mana, haligi o'zimizni bolalar bor. Nega qarab turibsan bo'lmasam? Hozir. Voy bu. Itlarning ko'pligini tushunmadim. Itlar? It dedimi bizni? Ha? Kurlaring. Ey, bolalar, qo'shing-chi. Qo'yinglar, bolalar. Tabriklaymiz, Mahbuba. Tabriklaymiz. Dadajon, qudalar keldi. Iy ana, qudalar kelibdi. Shunaqami? Nega turibsiz? Opangni ism olayman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Ey, yaxshimisiz? Xudo omonmisiz? Salomatmisiz? Assalomu alaykum, Olimjon aka. Qani marhamat. Qandada? Ichkariga. To'yni belgilagan qudalar ko'pchilik bo'lib keladimi deb biz ham ko'pchilik bo'lib joyni katta qilib kutyatdik. Qodir aka. Labbay. Endi ming bor uzr. Men sizni juda hurmat qilaman. Lekin afsuski, men to'yni to'xtatgani keldim. Tushunmadim. Qizingiz ko'nglida boshqasi borga o'xshayapti. Ey yo'q, ey yo'q, bo'lishi mumkin emas. Bo'lishi mumkin emas. Mana. Jiyanim fotosalonda ishlaydi. Buni o'zi suratga olgan. O'g'lim bilan internet orqali tez-tez gaplashib turishadi.
Shuning uchun unga ham jo'natib yubordi. O'g'lim hozir to'yni to'xtating deb turib olgan. Endi olimjon biroq bilan suratga tushsa to'yni to'xtatish yaxshi emas. Institutdagi tanishlarimizdan ham so'rab surishtirdik. Ularni doim birga ko'rishar ekan. Qizimiz kelsin. O'zidan ham so'raymiz. Bunaqa bo'lishi mumkin emas. Aslo mumkin emas. Keragi yo'q. Menga qarang qizim. Bolamni tinch qo'ying. Iltimos. Uni unuting. Bu ishlardan kimnidir xabari bormidi? Ha? Ha. Mahbubani yoniga qilishmagin deb uni yaxshilab ogohlantirib qo'ygandim. Shunga qaramasdan kecha maynavoshlik qilib tuyga minib ketdi. Yigitlarga aytdim. Yigitlar uni rosa boplab jazolashdi. Hali u kasalxonaga yotmagan bo'lsa bo'ldi. Zot bas. Biroqza aytmadingiz. O'zi to'g'ri kun o'tvasan. Keyin bafurchi gaplashamiz deb o'ylayotgandim. Dada, pochamni qarang. Sen tug'ilganingda onang o'lgandi. Endi beri meni tiriklayin. Go'rga tiqding. Aybim nima dedi? Aybing mana. Mana aybing. Mana aybing. Mana aybing. Axir bu qurshtashimku. Uni kimligi meni qiziqtirmaydi. Mana shuni deb Fotihang bugun buzildi. Shunga yerga tegasan. Yo ko'chadan kim taqillatib kelsa o'shanga beraman. Biz faqat do'stmiz. Dada. Yo'qol ko'zimdan. Yo'qol. Rostilla. Siz ertaga uni toping.
Agar niyeti bo'lsa, sovchilarni yuborsin. Dada, gap tamam. Bu gap ko'chaga chiqmasdan to'yni tezlashtirish kerak. Hayotingni xavfga qo'yib nima qilasan? Ha? Axir farzandlarimiz bor-ku. Mahbuba. Bizga ham bir suyanchiq kerak. Qizlarimiz uzatilsa kim bilan qolamiz? Bo'ldi, ha deb o'ylayvermang, dadasi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mana ko'rasiz hali. Eh, Mahbuba. Nimalar qilib ketding? Baxtli bo'lgansan. Borgan joyini chin bekasi bo'lgan. Faqat mehmon bo'lib kelgan bu yerga. Dadasi, uzatilib ketar chog'imda dadam fotiha deryotib yig'lab yuborgandilar. Nasib qilsa, qizlarimizni uzatsak, siz ham yig'larmikansiz? Shuni juda ham ko'rgim kelyapti. Yo'q. Men yig'lamayman. Hozir qizing kutib qoldi. Chiqib ahvol qilib bermaysanmi? Yur. Bo'lding mana taqdirimning hayronasi. Yig'ladim to'lmadi hech paymonasi Bo'ldim mana taqdirimning hayronasi Ko'p yig'ladim to'lmadi hech paymonasi Ey men suygan bolalikning bo'stonasi Joyingda toshday qotgin. Bu yoqqa hech qachon ko'zingni yoshini oqizib kelmagin. Niqlayin peshonamga shu bitimni Vaqt kelmiş Hayrin
Dadajon, taqqan galstugingiz yarashmabdi. Zor. Alo. Endi nima qilyapsan? Bo'lmaysanmi tezroq? Hozir. Hozir, hozir chiqaman, hozir. Bo'la qol. Hozir. Yana yig'layapsanmi? Bo'ldi qilgin, yig'lamagin. Ne qara. Vaqt o'tishi bilan hammasi yana o'zingizga tushib ketadi. Boramiz dadam yollarga birgalashib. Kechirim so'raymiz. Bo'ldi qodir. Shularni o'ylab hadab siqilaverma. Sado. Endi ishi kuyovimga topshirmoqchiman. Kuyovimga? Ha. Qodir aka. Kenja kuyovingiz keldilar. Kirsinlarmi? Kim kepti? Kirsin. Xo'p bo'ladi. Mumkinmi? Assalomu alaykum. Keling. Valaykum assalom. Salom. Keling. Keling. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, sog'ligingiz. Uydagilar yaxshimi? Yaxshimisiz, tuzumisiz? Bahor qizimiz yaxshimi? Rahmat, hammalari yaxshi. Keling, qara o'tiring. Qodir, sen yana bir o'ylab ko'r. Men xonamda bo'laman. Keling. Dada. Yoningizga bir iltimos bilan kelgandim. Yetadimi? Men pul uchun kelganim yo'q. Mahbuba. Agar dadam kechirmasalar, bir umr armonda o'taman deb yig'lagani yig'lagan. Shuning uchun oldingizga. Birog'iz. Birog'iz kechirdim degan so'zingizni eshitgani iltimos qilib keldim.
Başka gepiz bulmasa... Bora vereyim. Rahmet. Ya, ya, ya. Abacı, hoş gelmişsiniz. Hala çillengiz çıkmazdan durup, maddi yordam sorup gelmişsiniz de, ha? Hoş, nafsizde kandıradigen maddi yordam aldınız mı? Ya ki, uçtursam koşu orayı mı? Menge karay. Dünyanın her kim öz karşı bile olçuydu. Hemen özge okşa durmayın. Bacı, Ne kadar? Belki kereyim astır ha? Kereyim. Hop, endi okuşunu başlayısızlar mı? Domla... Huzur izgi kırışımın sebebi şu... Yenge öyle bugünümüz için... İki elimiz okuşumuz bizge ağırlığı kıladı çünkü... Bittemizgi tatil bir resmi de... Kegen deydi. Aniqrog'i menga. Sizlar yosh oila bo'lganliklaring uchun institut fondidan har oy stipendiyadan tashqari 500 ming so'mdan ajratiladigan bo'ldi. Yordam puli sifatida. Shuning uchun akademik ta'til to'g'risida o'ylamasdan o'qishni davom ettiraveringlar. Rostami, domla? Haqiqatan ham shundaymi? Albatta. Endi darsga boringlar. Qani turinglar. Darsga kech qolasizlar. Xo'p, domla, rahmat. Rahmat. Ana, ko'rdingmi? Rahmat, domla. Sog' bo'linglar. Sado, omon bo'l. Ana, Rustillani ayamagan. Xotirjam bo'lsin, bosh to'ldir. Xo'pmi? Rustillar, sumkalarni olib oling. Safariga yaxshi vaqt keling. Xo'p, xayr. Oq yo'l dedi-chi. Xayr. Xayr, o'tmaydi. Xo'p. Xayr. Qodir, men qara, iltimos, bola ezilib ketdi axir. Keyinda shu Mahmudaga bu haqda kelgandan keyin bapircha gaplashamiz. Xo'p. Xayr, omon bo'l, omon bo'l. Yangiliklarni eshitib juda ham xursand bo'ldik. Martabangiz iloyim bundan ham ulug' bo'lsin. Ha endi kuyovlarining orasida eng munosibi o'zim ekanda. Ana shu gapni juda ham to'g'ri aytdingiz, Rostillobek. Agar ta'bir joiz bo'lsa, maslahatlarni qabul qilish sizdan. Qimmatli maslahatlardan emasligi esa bizdan. Nima deysiz? Rahmat. Agar takliflar samimiy bo'lsa, albatta olamiz. Ayniqsa qimmatlisini. Rahmat. Qimmatli. Qimmatli maslahatlar. Bo'lmasa, ana shu qimmatli maslahatlar uchun qadah ko'tarsak. Qani? Demak, hamkorligimiz uchun. Hamkorlik uchun. Yaxshimisiz, sinim? Hormay. Assalomu alaykum. Sog'ingiz yaxshimi? Rahmat.
Yangi boshliq o'zlardami? Bandlar, yonlarda odam bor. Odam bo'lsa, meni aytsangiz qabul qilaveradi. Shoshmang, yonlarda odam bor dedim. Singlim, siz bu yerga yangi kelganga o'xshaysiz. Ha, men bu yerda 30 yildan beri ishlayman. Bu balansdan bu balans bir xil bo'ladigan bo'lsa. Assalomu alaykum. Bum kimmi? Assalomu alaykum. Bir minutdan keyin kiring. Chiqib turing, sizga aytyapman. Bo'lmasam bu balansdan bu balansga to'g'rilash kerak. Bo'ldi, tushunarli. Sog' bo'ling. Rahmat. Ko'rishguncha. Xo'p. Keling. O'tiring. Bu yoqqa emas, u yoqqa o'tiring. Assalomu alaykum. Ha, bo'ldi, olib kelib berishdi. Rahmat. Xo'p. Sog' bo'ling. Sodiq aka. Hozirgi zamon ish boshqaruvida bizni tutgan yo'limiz boshqacharoq. Dadam bilan sizzikidan sal farqliroq. Tushunyapsizmi? Yosh, shijoatli xodimlar bilan ishlasam degandim. Ochig'ini aytsam, sizga haddim sig'ib ish berolmayman. Har holda hurmatingiz bor, tajribangiz katta. Endi ko'p yillik tajribaga egasiz. Kim bilan ishlasang ishlayver. Omadingni bersin. Sodiq aka, siz tushunmadingiz. Men sizga aytmoqchimanki, yosh xodimlarni ozgina Sodiq aka. Bo'shash haqidagi arizamni kotibanga yozib qoldirganman. Omon bo'l. Sado kelishimmi bilarmidi? Yuringlar. Ko'rinmaydi. Ichkariga kiringlar. Yuring. Tanidi. Xabar berganmi deylar Sodiqqa? Xabarlari bor edi. Bor. Ha, nega ko'rinmadi? O'zi tuzaymi? Sog'lig'i yaxshimi? Ha? Yaxshi. Ha, yaxshi, yaxshi. Ha, men hozir u bilan bir telefonda gaplashib ta'zirini berib qo'yib, qayoqlarda yurgan ekan u baliqchi. Mahbuba, sezdingmi kursdosh yigitlarni? Hammasi menga havas qilyapti. Ana, hatto derazadan kuzatib turishibdi. Bo'pti. Yoqdimi deyman? Mahbuba. Yoqqandachi? Hozir to'xtab turing. Ha? Haligi narsa yo'q ekan-ku. Qaysi narsa? Institut yosh oilalarga pul ajratmabdi. Biz har oy olamiz-ku. Ayrixon aka. Kim aytdi sizga? Dadangiz pul o'tkazib qo'ygan ekanlar-ku. Institut hisobiga.
nima bo'ldi? Ketishim bilan darrov ishdan bo'shayapsan, tinchlikmi? Tinchlik. Tinchlik. Ha, sen ketganiga o'ylanib qoldim. Nega Qodir dam oladi-yu, men ishlayman deb. Ha, bu kuyov hali yosh. Ozgina yordam berib turgan degan edim-ku. Ha, ko'ngja aqlli. Halal bilmay dedim-da. Sado, kuyov uyni garovga so'rab kelibdi. Rozi bo'ldingmi? Ha, endi qizim bilan birga kelishdi. Yo, deyolmadim og'ayni. Chek qipsan. Ko'chada qolmagin, tag'in. Yo'g'e, nima deyapsan? Tanışıp çıktınız mı? Rıxsıtla. Haberden boley. Kanı. Bana bu başka gel. Bana bu oğul balanı işi. Aittim ki Doniyorjon. Rastırla büyük şanslı yigitlerimizden. Puhta yigit. Dadajon, bilaman. Meni ko'rgizam, eshitgizam kelmaydi. Balki xatimni o'qib qolarsiz degan umid bilan tavakkal yozyapman. Sizni juda sog'indim, dadajon. O'shanda sochingni mayda urib qo'yaymi deganingizda rozi bo'lsam bo'lardi. Dadajon, sizni juda ham yaxshi ko'raman. Meni yomon ko'rsangiz ham mayli. Baxtimga omon yursangiz bo'ldi. Erkak qizingiz Mahbuba. Bir iloj qidirib ko'rish kerak. Dadasi. Bilaman. Siz hamma narsani oilamiz uchun qildingiz. Ko'z yoshingizni men ko'rdim. Ular ko'rmasin. Shodiya. Dada, men uzr so'rayman. Oilamizda deb shu ishni boshlagan edim. Lekin ular meni aldashdi. Hech bo'lmasa, endi ko'rsatarsiz o'sha ishonchli hamkorlaringizni. Dada, mana shu oilamiz oldida sizga so'z beraman. Shu uyni o'zim qaytarib olaman. Faqat buning uchun 1-2 oy vaqt kerak. Ko'p emas. 1-2 oy menga muhlat bering dedi. Mana shu uy-joy qanday bo'lsa, o'shanday sizni nomingiz qoladi.
Nurata, Xitoy bilan Yevropani bog'lagan Buyuk Ipak yo'li ustidagi eng go'zal manzilgohlardan biri sanaladi. Kechirasiz, uni mashhurligini siri nimada? Nurataning rongini olamga taratib turgan narsa uning chashmasi hisoblanadi. Chashma so'zi fors tilidan olingan bo'lib, chashm ko'z, chashma ko'zlar ma'nosini anglatadi. Baliqlar ana shu chashma ko'zini o'zing eshiting. Shuning uchun chashma suvi turib qolmaydi. Mahalliy xalq baliqlarni ilohiylashtirib, ularga mana shu chashmani bo'lib qo'yadi. Ularni yeyish, yeyish taqiqlanadi. Murato arab va fors tillaridagi nur va atos har safar kelganimizda farzandlarimizga xudodan baxt so'rab ketardik. Nur atoning ikkinchi yana baxtni so'raymiz. Men bugun insof so'rayman. Insof bo'lsin. Odamlarni hayratga soladigan tomon shundan iborat. Bu chashma harorati ham qishin yozin 19.5 daraja keladi. Eshik qulfi. Hech kim yo'q shekilli. Qayerda ekanlar? Tinchlikmikan? Mayli, xavotir olma. Ishda bo'lishlari mumkin. Balki opalaringnikidadirlar. Endi nima qilamiz? Qo'ng'iroq ko'rdim. O'chirilgan deyapti. Ha, mayli, siqilma. Bugun bo'lmasa, ertaga yana kelar. Nima? Katta kevunikiga sig'madimi? Seniki kelyapti. Sino vazifani akang qilyapti. Otang yuziga endi qanday qaraysan, jiyan? Qarindosh urug' oldida uyalmaysanmi? Qo'ying, amma. Siz tushunmaysiz, qo'ying. Mayli. Xush kelibsiz, ammajon. Voy, ovora bo'ldingiz-da. Voy, ovorasi bormi? Uzr, men juda ham shoshib turdim, mayli, boshqa kelarman, o'tiradigan bo'lib. Sog' bo'linglar. Ovora bo'lma, jiyan, o'zim ketaveraman. Amis nima kelibdilar o'zi? Dadamni biznikida turganlarni eshitib kelibdilar. Dadam biznikida tursalar nima qildi? Tursalar nima qildi deysanmi? Bir paytlar otamni tashlab, bo'lak turamiz deb chiqib ketganmiz. Ammam hozir shuni yuzimga soldilar. Mana qaynatangni bo'g'ar ekansan-ku deb ta'na qildilar. Shunga hozir janjal chiqarmoqchimiz. Janjal chiqarmoqchi emasman, lekin otasini tashlab, qaynotasini boqib yuribdi degan gapni ko'tara olmayman. Sizning qaynotangiz meni dadam bo'ladilar. Ular seni dadang bo'lsalar, men seni eringman. Agar dadam uydan ketsalar, uyimiz tinch bo'ladimi? Nega jimsiz ayting? Uyim tinch bo'ladimi? Sharof seni. Bobojon. Bobojon, menga ertak aytib beraman degan disku. Meni to'g'ri tushun. Dadang ketsalar demoqchi emasman. Lekin otamni, akamni yuziga qanday qarayman? O'z baxtini izlab oxiri 3ta yo'lni oldidan chiqib qopti. Biriga borsa kelmas. Biriga borsa xatar.
yana boshqasiga borsa gumon deb yozib qo'yilgan ekan. Shahzoda qaysi yo'ldan yurishini bilmay o'ylanib qoldi. Bobojon, siz qaysi yo'lni tanlagan bo'lardingiz? Menmi? Menga hozir borsa kelmas degan yo'lni tanlash to'g'ri bo'lsa kerak, qizim. Qayoqqa ketib qolding? Kel mana oldimga kel. Assalomu alaykum dadajon. Ha, ona qizim, yaxshimisan? Nima qilib ko'tarib yuribsiz? Assalomu alaykum ada. Alaykum assalom. Savollaringiz yaxshimi? Tuzukmisiz? Qana, keling. Mana kelinglar. Kira qoling. Kiring dadajon. Kiring. Bismillah. Nabiralaringizni olib, Shodiya bilan shu bugun sizni ko'rgani bormoqchi edik. Rahmat. Ha, dadajon. Mana bu yupqalardan yeng. Yaxshi ko'rasiz-ku. Oling, dada. Ha. Nevarangiz ham sog'inib qolgandi. Men hozir choy yangilab kelay. Men ham juda sog'indim seni, bolajon. Yaxshimisan? Ha. Ishlaring yaxshimi? Ha, yaxshi. Sizni ishlaringiz qalay? Sizniki ham yaxshimi? Ketyapti dada. Bo'p qolar. O'zim ham kecha kunduz shu ishni o'ylab vijdon azobida qiynalib ketdim. Lekin xotirjam bo'ling. Jim o'tirganim yo'q. Harakat qilyapman. Yaxshi. Yaxshi. Voy, yaxshimisan, Mahbuba? Yaxshi. Tuzukmisan? O'zing salomatmisan? Ha, o'qishlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Kuyov bola, qaynoning, hammalari yaxshimi? Rahmat. Kuyov qani? Yaxshilar, ko'chada kutib turuvdilar. Voy, olib kira qolmadingmi? Yo'q, hozir ketamiz. Tinchlikmi? Opa, dadamlarni qidirib, bir necha bor uyga borgandik. Qachon borsam uyda yo'qlar. Shodiya opamga qo'ng'iroq qilib so'rasam, sizlarnikidalar deb aytdilar. Shunga bir ko'rib ketay deb kelgandim. Singlim, necha endi kerak bo'lib qoldilar dadam? Nimaga unday deysiz, opa? Dadam menga har doim kerak bilsangiz. Bu negadir hech sezilgani yo'q. Mayli, kech bo'lsa ham esing kirib qopti-ku. Opa, agar biror yordam kerak bo'lsa, pul kerak bo'lsa aytaver, tortinma. Menga hech narsa kerak emas. Rahmat. Uzr. Xayr, opa. Mahbuba, Mahbuba to'xta. Dadamlar opamlarniki deb bo'lsalar kerak. Iye. Iye, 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 iye. Voy. Ha? Ey, ha bolajonim. Nima qilib o'tiribsan bu yerda? Ha? Men qara. Nima bo'ldi senga? Ha, bola, nima bo'ldi? Bobo, siz biznikiga
Dadam bu hoş ekildiz mi? Yapsan, bala. Ha? Bobo. Kecha dadam bilan oyim yomon urushdi. Yomon janjal bo'ldi. Oyim rosa yig'ladilar. Dadam oyimlarga dadang kelishi bilan meni bo'g'ishni boshladi. Bo'lka. Bu uyda hech kim yashamaydi. Biroq bola. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Bu uyda anchadan beri hech kim turmaydi. Yo'q, ha? Birov kirmaydi ham, chiqmaydi ham. Qodir akani kim bilasiz? Tanishlarim mana. Nima bo'ldi? Uka. Qodir aka kuyovlari tufayli ko'chada qolib ketdi. Shunaqa deng. Olinglar, dasturxonga qaranglar, yeb o'tiringlar. Ilhomjon, oling. Rahmat, yedik. Jonim, yaxshimisan, tuzingmisan? Rahmat. Qalay, o'qishlaring yaxshimi? Kuyov bolasiz, tuzingmisiz? Rahmat, o'zingizlar yaxshimisizlar? Rahmat. Opa, biz Nilufar opamiga borgandik. Dadam qidirib. U yerda dadam yo'q ekanlar. Shu yerdadirlar deb siznikiga kelgandik. Lekin bu yerda ham dadam yo'q ekanlar. Qo'ng'iroq qilsam, javob bermayaptilar. To'g'risi, qiynalib ketdim, opa. Endi ota kerak bo'lib qoldimi, a? Buni oldinroq o'ylash kerak edi. Men aybdormanmi? Nimaga hammalar shu gapni meni yuzimga surasizlar? Mahbuba, o'zingiz. Aybim nima meni? Shu insonga turmushga chiqqanimmi? Mahbuba, qo'y endi. Aybing. Dadamlarning yuzlarini yerga qaratganing singlim. Mahbuba. Yur ketaylik. Bu yerda bizdan boshqa hamma farishta. Uzr opa, kechirasiz. Yur. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا خامين يوين جنة تنبوس نيجي تروسا يور Mahbuba. Nima bo'ldi? Ketdik, Ilhom aka. Nega? Ularni yolg'iz qo'yaylik. Aybga buyurmaysiz endi, rasmiyatchilik. Uy hujjatlari bilan sizni boshqa bezovta qilmayman. Juda yaxshi bo'lardi. Bo'pti, boraver. Bobo, sizni yaxshi ko'raman.
ketmang uydan. Kerak bobo. Komil aka, bu ziyofat nima munosabat bilan? Aytish mumkinki, g'alaba bayramini. G'alaba nashidasini surish deyiladi buni, Doniyorjon. Men bir umrlik raqibim bo'lgan Qodirjonni ustidan va nihoyat g'alaba qozondim. Qamal. G'alabani nishonlashga sal shoshilibsan. Qamal. Yoshligingda ham hovliqma eding. Hali ham o'sha-o'shasan. Qodirjon. Sen bugun mag'lubiyatingni tan olishing kerak. Chunki men seni o'z kuyovingni qo'li bilan uysiz qilib qo'ydim. Tijoratdagi doimiy hamkorim Doniyorjonga seni hovlingni olib berdim. Endi seni qaysi kuyovingnikida qolaringni bilmay sarson sargardonlikda yurganing meni g'alabam emasmi? Kuyovim. Boshqa oilada tarbiya topgan. Birovni farzandi. Sen tijoratdagi hamkoring kimligini bilmasdan o'yin boshlading. Bilib qo'y. Doniyor. O'sha seni tijoratdagi eng yaqin hamkoring meni shogirdim bo'ladi. Uni kuyovim bilan tanishtirishga ulgurmasimdan sen oraga suqilding. Keyin men shoshilmadim. Uyning hujjatlari esa o'sha kunni o'zidayoq qo'limga kelib tekkan. Ana endi bayramingni nomini nima deb qo'yishing? G'alaba debmi, mag'lubiyat debmi, o'zingga havola. Hech bo'lmasa bundan keyin o'g'lingni yaxshilikka o'rgat, Qomil. Qomil, biz sen bilan yosh emasmiz endi. Qancha umrimiz qoldi? Xudo biladi. Qomil, biz qilgan xatolarda mana bu farzandlarimizni aybi yo'q. Loyim, dushmanligimiz mana shu farzandlarimizga do'st bo'lib qaytsin. Mumkinmi? Doniyor aka? Keling. Xush kelibsiz. Uzr. Aralashishga majburman. Menimcha bu yerda shart emas. Iltimos, erkakchasiga o'zimiz gaplashib olamiz. Qo'lingni tor. Sen erkakmisan? Tushunmadim. Nimasiga tushunmading? Qaynotangni uyini sotib biznes qilaman deb xona vayron qilgan sen erkakmisan? Nima? Menga qara, nima deb dovdirayapsan, ha? Xona vayron bo'lmagan. Hammasi yolg'on. O'zidan to'qib chiqargan bu. Opa, nimalar bo'lyapti? O'zim tushuntiraman.
Hamas tuhmat. Ya bo'lmasa, qaynotangni uyini sotib, pulini cho'ntagingga urganing yolg'onmi? Dada sizlarni o'z uylarida yolg'iz kutyaptilar. İflas. Qoyil qildingiz, boja. Shodiya. Bu gaplarga sen ishonma. Xonavayron bo'lganim rost-ku, xonavayron bo'lganman-ku. Qayoqqa? Yo'limni to'smang. Axir men eriyman seni. Afsusdaman. Erim bo'lganingizdan. To'xta. Qayoqqa? Kim bor? Kim bor? Shunchalikka borasiz deb o'ylamagan edim. Qanaqa odamsiz? Meni xor qildingiz-ku? Meni kelajagimni o'yladingizmi o'zi? Shunda oilamni barbod qildingiz-ku? Menga yordam berasiz deb o'ylagan edim. Lekin iflos odamsiz. Men buni shunday qoldirmayman, tushundingizmi? Qoldirmayman. Bo'ldingmi, jo'joxo'roz? Tuzini ichib tuzlig'iga tupurgan iflos. Senmi? Yoki menmi? Agar ahmoq bo'lmasang, meni gapimga kirarmiding? Hali men seni bilasanmi, nima qilaman? Xo'jayin. Jo'qol ko'zimdan. O'zingiz bosing. Adash kerakman. Ana bobojonim. Bobojon! Voy, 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 voy. Sizni rosa qadrlik. Asallarim. Asallarim mana. Men ham juda sog'inib ketdim sollarni. Qalaysizlar? Yaxshimisan? Ha? Dadajon. Assalomu alaykum. Bizni kechiring. Shunchamizni baxtingizga sig'dirasiz. Biz bitta o'zingizni uyimizga sig'dira olmadik. Nomard kuyovingiz uchun ham kechiring. Hoy, hoy, asallarim mana, asallarim. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Rahmat. Dada. Meni kechiring. Boshimni egib keldim. Men oilamsiz yasholmayman. Deb taklif qildim. Kechiring. Dada. Yuring uyga. Keyin afsus qilmaysanmi, qizim? Yo'q, dada. Voy mana asallarim. Sovqotlarim. Dadajon.
Dada. Fakat geçerim sorama. Bugün bu sözünü juda ko'p eshitdim. Sochlarimni mayda qilib o'rib qo'ying dedi. Baxtimizga doimo sog' bo'ling.